bismillahi rohmanir rohim abbosiylar xilofot hodisalari mavzusida darsimiz davom etyapti bugun 18 noyabr 2020 yil o'tgan darsda abbosiylar xalifalaridan ikkinchi xalifa abu jafar abu jafar haqida boshladik ya'ni mansur deb laqablanadi va abbosiylar vazirlaridan sulaymonn kasir qatl qilinish hodisalarini o'qidik shundan keyin abu muslim xurosoniy bilan abu jafar xalifa o'rtasidagi keskinliklarga sabab bo'lgan hodisalar haqida gapirdik endi bugun abu jafarni xalifaligidagi hodisalar haqida de. avval darslarda aytganimizdek abbos abu abbos saffoh o'lganda bu abu jafar hajda edi uni nomidan uni jiyani iso ibn muso odamlardan bayat oldi xalifa hajdada yo'q ya'ni va iroq ishini tamomiy taslim qilib u abu jafar qaytib kelgunga qadar hammadan bayat olib tartibga soldi abu jafar amborga ya'ni iroqqa yetib kelganda iroq ishi bay'ati tamomiy bo'lganligini topdi hammadan iso ibn muso bayat olgandi shu abu jafar uchun ya'ni va har tomonga elchilar jo'natgan bayat olishlik uchun ishlar unga topshirildi va xilofat maqorriga yetgach hamma mansablar ham unga topshirildi shunda endi mansurga yangi yangi muammolar ketma ket paydo bo'la boshladi ularni u uh, hikmat bilan puxtalik bilan bartaraf etardi shu muammolardan biri abu jafar al mansur bilan uning amakisi abdulloh ibn ali o'rtasida sodir bo'lgan fitnalar hozir mana shu haqida gapiriladi bu kim abdulloh ibn ali abdulloh ibn ali avvalgi darslarda ham o'tdik mana shu abu jafarni ham undan avvalgi xalifa abu abbos saffohni ham amakisi bu abdulloh ibn ali bu odam shomda ko'p xizmat ko'rsatdi abbosiylar uchun umaviylarni yiqitishda işte katta rol o'ynadi yani mana abu muslim xirosoni iroqqacha taslim qilgan bo'lsa umaviylarni yiqitgan bo'lsa abdulloh ibn ali iroqdan keyin misrgacha bo'lgan mintaqalarni abbosiylarga egallab bergandi va marvonni quvladi ortidan va marvonni o'ldirgan odamlarni ham shu jo'natgandi xullas xizmati ko'p abbosiylarga endi <laughs> shu <laughs> uchun bu odam ham o'zi bir abbosiy tarzida ya'na shu xalifalarni amakisi tarzida va shu abbosiylarga ko'p xizmat ko'rsatganligidan xilofatga umid qilgan bu odam hozir abu abbos saffoh vafot etgandan keyin uni o'rniga men bo'laman deb o'ylab yurgan bo'lgan bu chunki amakisida u xalifani birinchidan ikkinchidan shuncha xizmatini aytdik mana endi yana bitta uni jiyani abu jafar xalifa bo'lganini eshitib bosh ko'targan u ya'ni amakilar turib jiyanlar xalifa bo'lib yuraverami deganda xullas mana shunday qilib iso ibn muso hamma tomonga elchilar jo'natgan dediku de, abu jafar nomidan bayat olish uchun shu jumladan mana shu abdulloh ibn aliga ham elchi jo'natgandi shomga maktubda sobiq xalifa abu abbos vafot etganini xabar qilgan va yangi xalifa abu jafarga bayatni talab qilgan abdulloh ibn alidan abdulloh ibn ali bu orada rumga jangga ketayotgandi lekin mana shu xabar kelgach xalifa o'libdi yangisi tayinlandi degan xabar kelgandan keyin shu joyda to'xtagan qarang xalifalik degan narsaga ishqivozligi jihoddan ham hattoki uni qalbiga bir ustun kelib ketdida tuppa tuzuk rumga jihodga ketayotgan joyda shunday askarlari bilan to'xtaganda hamma yig'ilsin deb odamlarni to'dalab qo'mondonlar unga jamlangach ularga abu abbosni maktubini o'qib bergan ya'ni uh, nima vafot etganligini abu abbos saffof vafot etganligini va vafot etishdan avval aslida avvallar xilofat tiklanishdan avval ana shu birinchi xalifa abu abbos amakisi abdulloh ibn aliga xilofatni va'da qilgan bo'lgan agar siz shomga urush qilib marvonni yiqitib bersangiz men o'zimdan keyin halifalikni sizga vasiyat qilib qoldirib ketaman degan bo'lgan shu umid bu kishiga abdulloh da, ki, ibn haliga halifalikka tama bergan odamlarni jamladida shuning uchun ham hozir aytdiki mana shu sobiq xalifa abu abbos marvon ibn muhammad ya'ni umuviylarni oxirgi xalifasiga jang qilish uchun odamlar jo'natganda o'shanda va'da bergan kim marvonga jangga jang, ketadi u mening valiyil ahdim bo'ladi degandi de u abu abbos o'shanda hech kimsa chiqmadi men chiqdim degan marvonga jang qilgani men demak valiyil ahdiman men abu abbos saffohni va undan keyingi xalifa men bo'lishim kerak dedi de. endi mana abu abbos saffoh o'tibdi odamdan undan keyin xalifa menman dedi de. xullas hozir ikkinchi xalifa abu jafar mansurni tan olmayapti bu amakisi va haqiqatdan ba'zi qo'mondonlar ana shu voqeaga guvohlik berdi ham ya'ni marvon yani, yani abu abbos kim marvonga ki jangga chiqsa o'zimdan keyin uni valini ahd qilaman deb va'da bergan deb qo'mondonlar guvohlik berdi va shunday qilib abdulloh i alini yonidagilar unga bayat berdi Yani abbosiylarni o'zini ichida endi bo'linish boshlandi mana harron tomonga qarab yurish qildi bular harrom o'sha shomdagi bir viloyat va harrondagi hokim muqotil ibn hakim al ukkini bayatga chaqirishdi sekin o'zlarini atrofidagilarni o'zlariga bo'ysundirmoqchi da. lekin u unamadi bayat berishga chunki siz hxalifa emassiz deganda halifa ana u yoqda abu jafar mansur bo'ysunmagani uchun abdulloh ibn ali uni qamalga oldi bir muddat keyin harrom mintaqasiga bosib kirib uni o'ldirdi mana qarang o'zi hali shar'iy xalifa emas lekin o'ziga bayat bermagani uchun odamlarni o'ldiryapti har doim ahli ahvoni odati ana shunaqa bo'ladi ya'ni o'zini yo'liga yurmagan odamlarni o'ldirsa ham tortmaydi keyin harrom mintaqasida o'ziga qamal qilib oldi ya'ni yaxshi joylashib o'zini b himoyalab olganda va o'sha yerdan turib tayyorlana boshladi kimga qarshi o'zini jiyani abu jafar manzurga qarshi undan tortib olmoqchi xilofatni shunday qilib mana shu abdulloh ibn ali o'zini xalifalikka tabiiy haqlik deb o'ylardi chunki birinchidan umaviylar davlatini qal'asini parchalagan odam ana shu ya'ni marvonni o'ldirib berdi mana abbosiylar oilasini asoslarini sobit qilgan mustahkamlagan odam ham shu uni ustiga abul abbos xilofatga o'tirganda o'zidan keyin mana mana shu odamga vasiyat qilib ketgandi ya'ni avval masalan ibrohim buni akasi shu ali abdulloh alini akasi ibrohim xilofatni o'zini o'g'liga vasiyat qilib ketgan bo'lsa saffohga saffoh endi amakisiga vasiyat qilib ketyaptida tabiiy amakiman deb u haqqi bor edi ya'ni aslida shar'an yo'q haqqi bularni bir nazari bo'yicha aytmoqchiman ya'ni to'g'ri undan boshqa uni katta akalari ham yan bor edi ya'ni abdulloh ibn alidan boshqa saffohni amakilari ham bor edi saffohni amakilari ichida eng kichkinasi abdusomad bo'ladi va undan keyingi kattarog'i mana shu abdulloh ibn ali bo'ladi qolgan amakilari bu abdulloh alidan ham kattalari bor lekin nega ular xalifalikka harakat qilmadi chunki xalifalikka layoqat jihatdan ular garchi yoshi katta bo'lsada layoqat jihatdan abdulloh alidan past edi kichkina edi chunki ular mana shu abdulloh ali qoyim qilgan ishlarni qoyim qilmagan aytdikku marvonni ortidan tushgan umuviylarni yiqitib bergan bu narsalarni boshqa amakilar qilmadi qayim shuningdek yana bir amakisi abdusomad ibn ali ham bunga qo'shildi abdulloh ibn alini yoniga va uni fikridek fikr qildi ya'ni to'g'ri ana shu odam bo'lishi kerak deb o'zini akasiga yon yonbosdida mansurga bayat bermadi u ham lekin qiziq joyi amakisi bo'lsada ibn ali qarang abu jafar al mansurni lekin abu jafar al mansur amakisi abdulloh ibn alidan yoshi katta edi aslida aksi bo'ladiku odatda to'g'rimi amakini yoshi katta bo'ladi jiyandan yo'q e aksi edi abu jafar al mansurni yoshi katta edi ya'ni mana ama bu amakisidan abdulloh alidan qanday bo'ladi bu, bu desangiz chunki avvalgi zamonda mana saksonga kirsa ham uylanavergan saksonga kirsa ham cho'ri olib tug'diravergan yani, shundan keyin qarabsizki amakilar jiyanlardan kichkina bo'lib qolgan hozir mana abdulloh ali bilan abu jafar al mansur ham shunaqa edi abu jafar mansur u uh, amaki bo'lsang o'zing uh, yosh bo'lasan deganday qilganda uni meni yoshim katta degan nomiga yoshi ya'ni e, nomiga amaki u asli yosh jihatdan qarasak abu jafarni o'zi katta jiyan bo'lsa ham lekin haqiqatdan abu jafar abdulloh ibn alichalik abbosiylar davlatiga xizmat qilmagan ana shu uchun ham abdulloh ali bunga qarshi chiqqan sen kimsan nima qilding sen deganda abbosiylar davlat tiklanishligi uchun u faqat tiklangandan keyin saffofniy yonida maslahatchi bo'lib yurdi ungacha bir katta karomat ko'rsatmadi ammo abu jafar esa bu shunda o'yladiki demak amakini yo'q qilish kerak endi qarang amaki qarshi chiqyapti unga kim bilan yo'q qilamiz amakini abbosiylarni yalang'ochlangan qilichi bilanda u kim abu musilm xrosoni kim mu'olib bo'lsa o'sha orqali tinchityaptiku hammasini ular shuning uchun o'yladiki demak amakini yo'q qilamiz abu muslim xurosoniy bilan degan qaysi biri avval birinchisini yo'qotsa har qalay bittasi yo'limizdan ketadi degan ya'ni abu muslim ham o'zi yoqmaydi ularga va abdulloh ibn am ali amakisi ham yoqmayapti ularga lekin bittasini bittasi orqali ketkazamiz deganda qaysi o'lsa ham bittasiga kamayadi dushman degan abu muslimdan ham ular qo'rqardi chunki hamma dushmana askarlar <laughs> undan abu muslimdan haybat qilardi hamma undan qo'rqardi hamma yoqqa ovozi tarqalgan uni uni qudratlari ma'lum xirosonliklar <laughs> unga itoat qilardi qo'mondonlar <laughs> ham unga quloq solardi va agar abu muslimga kimiki quloq solmasa har qanday yo'l bilan u qatl bo'lardi buni o'tdik mana qancha misollarini shuning uchun ham endi birini birov orqali yo'q qilmasak bo'lmaydi bularni deganda bu abu mansur shunday qilib abu mansur bu ishni abu, abu muslim xurosoniga topshirdi sen ana shu amakimni yo'q qil degan jim jim qil qilma deganda abu muslim xurosonga o'zini noibi qilib ibn ibrohimni qo'ydida ambor tomonga qarab yurish qildi ya'ni o'sha yangi xalifaga oldiga borib uni himoya qilish uchun va mana bu chiqayotgan qo'zg'olonchi amaki xalifa abdulloh ibn aliyni tinchitish uchun xalifadan ta'limotlar oldi borib ambordan va harronga ketishlikni buyurdi unga xalifa harronda amakisi bor abdulloh ali va qo'mondonlar <laughs> ham u bilan birga chiqishdi hasan ibn qohtaba hamd ibn qohtaba degan qo'mondonlar <laughs> bu orada <laughs> abu muslim muxrosonni kelayotganligini <laughs> eshitib amaki abdulloh ibn ali qo'rqib ketgan va undan qochgan ya'ni abu xronidan chunki biladida uni kimligini o'ldiraman dedimi o'ldiradi va abdulloh uni o'ldirishni istardi aslida e, ya'ni bu yerda hozi kimni aytyapti yani, ekan o'ldirishni istardi mana hamd ibn hamdn hamd ibn qohtabani aytyapti bu yerda hamd ibn qohtaba aslida abdulloh ibn alini yonidagi odamlardan bo'lgan lekin undan qochib ketgan abdulloh ali uni o'ldirishni istaganda va shunday yana qo'mondonlardan malik ibn haysa ob de huzayma degan kishilar hammasi katta katta qo'mondonlar bular abbosiylarni mana shular hammasi abdulloh ibn aliga yurish qilib bordilar hasan ibn qohtaba armaniyaga abu jafarni yordamchisi qilib tayinlangan hokim edi va lekin o'sha yerda armaniyada turgan joyida abu jafar unga maktub yozgan armaniyani quyda abu muslimni oldiga borib unga qo'shilsan degan abdulloh ibn aliga urush qilishlik uchun ya'ni va mavsulda ular uchrashishdi ya'ni abu muslim uro bilan yuqoridagi armaniyadan kelgan haslni abdulloh ibn ali bo'lsa o'zini kuchiga ishonardi u ham jur'atiga ishonardi va ukasi abdusomadni shijoatiga ishonardi edi va shom ahlini quvvatiga ishonardi biz yengamiz abu muslimni deb o'ylardida abu muslim bo'lsa u ham o'zining askarlari unga itoatgo'yligiga ge, unga jonini fido qilishligiga ishonardi o'zini aqliga ishonardi o'zini rejalariga ishonardi jangdagi quvvatiga endi umaviylarni yiqitgan endi abdulloh ibn alini yiqitolmaydimi yiqitardida rostdan ham yiqitgan ham yani lekin baribir abu muslim bir narsadan qo'rqardi uki hozir bu odam oddiy qo'zg'olonchi emas abdulloh ibn ali xalifani amakisi u shuning uchun ham hozir buni agar o'ldirsa ertaga amakimni o'ldirding deb bularni bir yangi xalifalari kelgandan keyin masalan abu muslimni o'zini o'ldirishi mumkin sen bizni amakini o'ldirgansan deb o'ldirmay desa agar ibn ali uni o'ldiradi ertaga chunki qarshi chiqib qo'ydi ya'ni abu jafar mansurni tarafdori bo'lib abu muslim abdulloh ibn aliga qarshi chiqib qo'ydi agar endi yo men ishtirok etmayman bu jangda desa ertaga abdulloh ibn ali xalifa bo'lib qolsa au muslim tirik qo'ymaydi xullas ikki o'tni orasida qolib ketdida abdulloh ibn alini o'ldiray desa undan keyin boshqa xalifalar kelib keyin abu muslimni o'zini o'ldirishidan qo'rqyapti u abdulloh ibn alini o'ldirmay desa uni o'zi xalifa bo'lib ketib o'ldirishidan qo'rqyapti ikkala holatda ham boshida o'lim bor qarang siyosatchilarni taqdiri ana shunaqa bo'ladi unaqasiga ham bunaqasiga ham oxiri kallasi ketadi ya'ni endi shu orada abdulloh ibn ali bir ahmoqlikka yo'l qo'ygan katta xatoga bu narsani abu muslim foydalangan keyin u xatolikki abdulloh ibn ali shomdagi o'zini askarlari ichidan xurosonliklarni o'ldirib yubora boshlagan chunki abu muslim xurosoniy kelyaptiku unga qarshi ular ichkaridan abu muslim xurosoniyga yon bosib yuborishligidan unga xiyonat qilishlaridan ya'ni abdulloh ibn aliga xiyonat qilishlaridan qo'rqqan shunig chun haligi qo'rqoq avval mushuk ko'tarar <laughs> degandek shomdagi o'zini askarlari ichidan xurosonliklarni o'ldirib yubora boshlagan bular <laughs> unga yon bosadi abu muslimga deb shu o'ldirishlikda o'n yetti ming askarni o'ldirib yuborgan ahmoqlikni qarangda o'zingni askaringdan o'n yetti mingtasini o'ldirib yuborasanmmi hali yo'q narsaga ha bular bir kunemas bir kun baribir abu muslimga yon bosib bosiyuboradi deb o'ldirib yuborgan buni ko'rgan o'n yetti ming qarindoshi o'lib ketganligini ko'rgan abu muslimni tarafidagi afg'onistonliklar borku xurosonliklar ular battar mana abdulloh alidan nafrati qo'zigan va urushmayman deganlari bo'lsa ham urushamiz endi oxirigacha deyishga o'tgan o'ziga o'zi dushman orttirdi chunki o'n yetti mingta odam qavm qarindoshi qarab o'tirmaydida endi ana shunday qilib o'ziga o'zi zarar qildi hozir bu qo'rqqandan qilgan Bu işte. ya'ni nimadan abu muslim xurosoniydan shu darajada qo'rqqanidan avvaldan o'zidan o'zi mana o'n yetti ming askarini o'ldirib yubordi ana shunday qilib hikmatsizlik qildi xurosonlik askarlari unga xiyonat qilishdan qo'rqib bir qanchasini o'ldirib yubordi qarabsizki qolgan askarlarni ham ishonchi qolmagan keyin unga ya'ni abu abu muslim kelmasdan turib o'zimizni o'ldirib yuboryaptiku bu degan abdulloh ali qanaqa qilib biz unga askar bo'lamizedi nimaga endi biz unga jonimizni berishimiz kerak degan mana bu xabar ya'ni abdulloh ibn ali o'n yetti mingta afg'oniston xurosonliklarni o'ldirib yuborganligi abu muslim xurosoniga yetganda ana shu yerda keyin hikmatini ishlatib urushishga qaror qilgan abu muslim yaxshi bo'ldi deganda o'ziga o'zi oyog'iga bolta urib berdi abdulloh ibn ali uni askarlariga chunki shijoat kirib ketgan shunda ya'ni abu muslimni askarlariga xurosonliklarda ular ham va hammalari shunda qanoat qilishganki agar urushmay abu muslimni yonida turib urushmasdan abdulloh ib aliga taslim bo'lsak bizda ham demak shunaqangi taqdir kutyapti bu abdulloh ibn ali o'zini askarlaridan xirosonliklarni o'ldirib yuborgan biz unga qarshi kelyapmiz agar biz hozir taslim bo'lsak batariqalo bizni ham o'ldirib yuboradi deb keyin haqiqiy jonini berib urushga o'tgan ko'ryapsizmi qanaqa qilib odam o'ziga o'zi dushman orttiradi va shu orada abu muslim xurosoniy abdulloh ibn aliga qarab nido qilgan ya'ni jangdan avval bir biriga muzokaralar bo'lyaptida aytganki uni askarlariga yani abdulloh ibn alini askarlariga biz sizlarni bu boshlig'inglar abdulloh ibn aliga urush qilgani kelganimiz yo'q biz degan biz shomga voliy bo'lib keldik biz bu narsa abu muslim tomonidan ham juda bir hikmatli ish hozir shomliklarga aytyaptiki biz sizlar bilan urushgani kelganimiz yo'q biz shomga voliy bo'lgani keldik deyapti endi tabiiyki abdulloh ibn alini safidagi askarlar shomlik ular hammasi ular o'ylaganki hozir demak abdulloh ibn ali olinadi baribir va abu muslim shomga voliy bo'ladi endi abu muslim shomga voliy bo'lgandan keyin agar biz hozir abu muslim tarafiga o'tmasak keyin ahvolimiz yomon bo'ladi degan va abu muslim borib keyin bizni ahli oilalarimizni shomdagi qavm qarindoshimizni ularga keyin jabr qiladi degan shu uchun qarang endi shomliklar ham abu muslim tomonga o'tib ketyapti urushmayman men deyapti urushmasdan shunday taslim qilyapti shomlik askarlarni shuning uchun ham shomliklar shomga ketishni boshladi ya'ni abdulloh alini tashlab hozir abu ab muslim ab shomga borar ekan bizni ahli oilamizga zulm qilib qo'yadi biz chiqmasak uni safidan deganda uni safidan chiqib shomga keta boshladi askarlarni tarqatib yuboryapti xullas mana abdulloh ibn alini askarlarini va hattoki o'sha abdulloh ibn alini o'zini ham majburlay boshladi qaytib ketaylik abu muslim hozir shomga borsa bizni bola chaqamizga zulm qiladi deb uni uniham hattoki majburlay boshlashdi keyin ular shomga qaytdi ham Yani, abdulloh ali boshchiligidagi yani, askarlar shomga qaytdi hozir harrom mintaqasi deydida ular shomga qaytishni boshlagandan abu muslim shunday o'tib narigi tomonga abdulloh alini o'rniga joylashib olgan ya'ni egalladi bitta viloyatni ariqali shunday uni siljitdida joyiga o'tirib oldi va bu orada uzoqlashmagandi u abdulloh ali buni ko'rgandan keyin ya'ni orqasidan quvlab kelyaptida abu muslim u jahli chiqib abdulloh ibn ali bizni baribir orqamizdan quvlar ekan qo'ymaydi ekan bizni deb qaytgan de, u ham urushamiz degan va abu muslimga qarshi urushdika azm qaror qildi lekin qaradiki abu muslim uni muaskarini egallab bo'lgan ya'ni haligi ta'minotlari oziq ovqatlari qurol oz yaroqlarini egallab bo'lganda va uni joyiga tushib olgan qulay joyga tushib olgan o'sha yerda ikki taraf o'rtasida jang bo'lib o'tdi besh oy davom etdi jang ya'ni abu muslim xurosoniy bilan abdulloh ali o'rtasida avvalida shom ahli ustun edi lekin marakani tadbiri baribir uni ziddiga bo'ldi oxiri ya'ni abu muslim xirosoniy taktika bilan hiyla bilan e, buni mag'lub qilgan shunda jumadul oxir oyida iroqqa qochib ketdi abdulloh ali va keyin basraga o'tdi ke basrada uni ukasi bor edi sulaymonibn ali unga omonlik berib uni yashirib o'tirgan uyda lekin bu orada abu, -abu jafar mansur xalifa buni bilib qolgan ya'ni yana bitta amakisi sulaymon ibn ali mana hozir qo'zg'olonchi amakisi abdulloh ibn alini uyiga yashirib o'tirganligini bilib qolib uni ushlab kelgan odam jo'natadi abu jafar mansur va abdulloh ibn ali ushlanadi qamoqqa tashlanadi to'qqiz yil qamoqda yotadi avvur qilyapsizmi mana qarang o'zini jiyani uni qamab qo'yyapti to'qqiz yil oxiri keyin qamoqda o'sha qamoqqa tiqilingan uyi ustiga yiqilib o'lib qoladi amakisi mana xilofotni ketidan yoki shu siyosatni ketidan qovishlikni zarari mana qarang to'qqiz yil qamalib yotishni o'zi bo'ladimi yana odam jiyani tomonidan qamalishi begona bo'lsa ham mayli deng endi uni o'sha uyi yiqilib qamoqxonasi boshiga yiqilib o'lib qolishligida ham tarixda aytilgan bu abbosiylar judayam bir aqlli odamlar bo'lgan hiylakor ya'ni amakisini shunday uyga qamaganki uyni tagiga pol deyilnadiyu uyni endi masalan o'sha yerga tuz to'kkan tuz keyin ustiga tuproq to'kkan tuzni ustigada shu betonlarni quyib qamoqxona yasagan shunaqa qilib xullas keyin bu yoqdan tuzni tagidan ya'ni uyni tagidan tuz borku yani Sikin, sikin, ki, Anush, getip, ki, uyi tagiga tuz joylangan o'sha yerga suv quyib yuborgan sekin sekinlik bilan suv quygan tabiiyki tuz suvda eriydi ana shu erigandan keyin uy yiqilib ketib uni boshiga tushib o'lgan qamoqxonasi abbosiylar keyin chiqib aytganki ey bechora amakimiz uy yiqilib ketibdi boshiga qamoqxonasi ya'ni e, yomon bo'libdi deb hech de? narsa bo'lmagandek chiqib kelishgan o'ldirishni ko'ryapsizmi yo'lini ya'ni agar hozir to'g'ridan to'g'ri kelib kallasini olib tashlasa amakisini endi birinchidan bir murvatga to'g'ri kelmaydi bu narsa odam amakisini kallasini olishligi ho'p yoki boshqa odamga o'ldirtirsa ham shunday o'zlari o'ldirtirganligi bilinib qoladi ha uyiga uyi ustiga yiqilib ya'ni qamoqxonasi ustiga yiqilib o'lib qolsa endi taqdir taqazosi deb o'tiraverishadi qamoqxonani qanday ustiga yiqitamiz uyi tagiga tuz to'ldiramiz tuzga suv jo'natamiz eriydida keyin yiqiladi degan xiylani ko'ryapsizmi qanaqangi hiyla bilan oxiri ana shunday qilib abdulloh alini o'ldirib yuborishgan e'tibor bering bu nechinchi shaxs bo'lyapti abbosiylar tomonidan yo'q qilingan shaxs va holbuki o'sha abbosiylar o'zi tiklanishligiga sabab bo'lgan shaxslar birini o'tdik abu salmatul hollal degan eng katta abbosiylarni tarafdori uni o'ldirib yuborishdi sulaymon kasirni o'tdik uni ham abu muslim orqali o'ldirib yuborishdi abu muslimni o'zi o'ldirdi to'g'roq qilib aytganda va boshqa qanchalar endi mana amakisi abdulloh ibn ali uni ham abu muslim orqali o'ldirib yuborishyap oxirida ko'ramiz hoir abu muslimni o'zini ham o'ldirib yuborishadi odam taxt desa ana shunaqa ya'ni hech narsadan taf tortmaydi to'qqiz yildan keyin xullas ana shu odam mana abdulloh ibn ali qamoqxonda o'lib ketdi endi buni yana bitta ukasi bor ediku buni tarafdori bo'lgan abdusomad abdusomad u kufaga qochib ketdi uni ham jiyani iso ibn muso unga omonlik berdi himoyasiga olgan ya'ni o'ldirmang deb keyin shu orada halifa abu jafar mansur o'zining xizmatkori abu husaybni abu muslim xurosoniyni oldiga jo'natgan abdulloh ibn alidan nima olgan bo'lsang muaskarda hammasini hisoblada bizga jo'nat degan endi g'animat qilishdi xullas abdulloh ibn alini qancha mol mulklari bo'lgan uni qurol yaroqlari xalifa shuni abu muslimdan talab qilyapti hisob kitobini qilda bizga jo'nat shuni deyapti baytul molga lekin bu narsadan abu muslimni jahli chiqqan chunki abu muslim, muslim odamlarga omonlik bergandi hech kimni o'ldirmagandi yani qanday qilib ularni molini oladi endi ya'ni bu kofirni mol mulki emasku bu g'animat qilib uni baytul molga jo'natsak to'g'rimi hop abdulloh ibn ali uni atrofidagilar qo'zg'olon qilgan bo'lsada musulmonlarku ular shu uchun abu jafarni bu gapidan jahli chiqqan qanaqa qilib ularni de degan mol mulkini olib senga jo'nataman degan hech kimni o'ldirmagan e, omonlik bergan hammaga u mol mulkini g'animat qilmagan shuning uchun ham mana shu abul hosib kelgan paytda uni o'ldirmoqchi bo'lgan abu muslim xalifani odamini va keyin odamlar uni to'xtatib qolgan abu muslimni elchi o'ldirilmaydi qo'ying teginmang deb oxiri jo'natib yuborgan va borib xalifangga ayt degan mana shu yerdan piching boshlandi mana men qonlarga kelganda ishonilamanda mollarga kelganda men hoimmiman degan qonlarga kelganda ishonilaman degani hozir mana abdulloh ibn alini qonini to'kishlik uni ushlab berishlikni kimga topshirildi ishonib qo'zg'olonchilarni qonini har doim kimga topshirilinadi abbosiylar shuni abu muslimga topshiradi ha yinde, gende, endi molga kelganda men hoyimiman menga nima ishonmayapsan degan odamlarni pulini olib menga jo'nat jo'natyapsan degan ya'ni o'zimizda haligi maqol borku eshakni ishi halol go'shti harom deydi shunga o'xshagan gapda bu bizni mehnatimiz halolda sizlarga endi pulga kelganda esa bizga ishonmaysizlarmi demoqchi odamlarni molini olib menga jo'nat deysan degan va xalifa mansurni so'kkan o'shanda elchi elchiga aytgan borib xalifangga ayt ana shu gaplarni so'kdi sizni deb aytdegan shundan bilasizki bu kuchayib ketgan abu muslim Aa, ya'ni bosar tursarim bilmay qolgan maa xalifani so'kishni işte, o'zi bo'lmaydida endi elchi qaytib yeah. kelgan mansurni oldiga hamma voqeani xabar qilgan ana shu yerdan ixtilof o'zi yorqin bo'lib vozih bo'ldi ya'ni xalifa yangi xalifa yang, mansur bilan abu muslim o'rtasida o'zi biz avval darslarda aytdik avvaldan pichinglar bor edi ikkalasini o'rtasida abu jafar mansur saffofni zamonidan uni o'ldirib yuborishni istab yurardi abu muslimni lekin ab saf saffoh o'ldirmagan abu muslimni endi mana mansur xalifa bo'lgandan keyin piching boshlandi ikkalasi o'rtasida xullas bitta muxolif kamaydimi yangi xalifani qarshisida bitta muxolif kamaydi uki abdulloh alini harakati amakisini harakati yiqildi endi eng katta muxolif qoldi endi uki abu muslim endi buni bir narsa qilish kerak bu davlatdagi qudratga ega yakka shaxs edi lekin mansurni qo'li unga tegishligini abu muslim istamasdi ya'ni bunga qarab o'tirmasdi u ham mansur ham o'z navbatida undan qo'rqardi abu muslimdan chunki nufuzi katta va abu muslim shuning uchun xurosonga qaytishini istamagan mansur nega chunki xurosondan chiqib bu o'zi umaviylarni yiqitib tashladiku agar hozir men buni yana xurosonga jo'natsam yana xurosondan chiqib bizni ham yiqilib tashlaydi u degan shuning uchun nima qilish kerak uni xurosondan to'xtatish kerak degan abu muslimni xurosondan qanday to'xtatadi xurosondan to'xtatish uchun xalifa mansur o'ylaganki unga men shom voliyligini taklif qilaman degan shunda nufuzi kamayadi ozroq uni chunki yangi mintaqa unga o'rganguncha vaqt ketadi xurosonliklardek shomliklar unga vafodor emas kerak bo'lsa yomon ko'radi ham shomliklar abu muslimni sababi ko'pchiligini o'ldirgan abu muslim ularni ammo xurosonda bo'lsa hamma yaxshi ko'rgan abu muslimni kimdir yaxshi ko'rib rag'batdan kimdir qo'rqib unga itoat qilgan xullas uni nufuzi bor joyda voliyligidan olib nufuzi yo'q joyga voliy qilib qo'ymoqchi bo'lgan xalifa uni kuchini sindirish uchun ya'ni shunday olib tashlashga kuchi yetmagan umuman chunki agar xurosonga borsa davlatni bezovta qilardi u va u yerda yangi bir harakat qoyim qilib davlatni bo'lib yuborishi mumkin edi yoki xalifaga zarar berishi mumkin edi shuning uchun ham sekinlik bilan hikmat bilan abu muslimni nufuzini sindirishni istadi u mana ana shu narsani siyosatda yaxshi tushunish kerak masalan tasavvur qiling siz bir davlatga o'tdiz hozir o'sha davlatda haromxo'rlar egallab olgan ekan uni ana shunaqa paytda agar ularni birdaniga kallasini olishni boshlasangiz ularga sizni bu noto'g'ri siyosatingiz ayni qu'l kelishi mumkin mana bular bizni o'ldiryapti deb sizni o'zingizni tagingizna o'qib yuborishadi shunda nima qilishingiz kerak siz to'g'ri siyosat unga to'g'ri qilishtirmaysiz balki uni nufuzini kamaytirib kuch kamaygandan keyin keyin uni yo'q qilasiz to'g'ri siyosat shunaqa bo'ladi hozir mana abu jafar mansur mana shu siyosatni qo'llayapti abu muslimga uni shunday kallasini olib borsa qo'rqdi bundan shunin uchun to'xta nima qilamiz uni nufuzini kamaytirib keyin yo'q qilamiz degan yani, nufuzini kamaytirish deganda de, uni haligi imkoniyatlarini cheklaydi kichkinatirib boraveradi imkoniyatlarini chetlab ya'ni shuning uchun ham xalifa yani, abu jafar abu muslimga maktub yozib aytdiki men seni misr va shomga voliy qildim dedi mana shu ishlaring uchun shuncha xizmatlaring uchun misr va shom katta joy endi u tasavvur qilyapsan misr misr degani uni u yog'i ispaniyagacha ham uni qo'l ostida bo'ladi shom degani bu endi katta davlat suriya mana hozirgi kundagi falastin iordaniya turkiya hududlari yani, va hokazo ana shuncha joylarga voliy qildimi de, seni dedi lekin abu muslim aqlli odam bo'lgan yani. u bilgan bu yerda menga uni berilishligidan ortida boshqa gap bor degan to'g'ri yaxshi katta joy xurosondan senga yaxshi deyapti xalifa mana haqiqatdan xurosondan yaxshi misr shom lekin u yerda abu muslimni gapi o'tmaydi xurosonda o'tgandek ana shuni bildi abu muslim shunda unga maktub jo'natgan ya'ni hali xalifani gapini yani, davomyapt halifa aytdiki abu muslimga sen misrga xohlagan odamingni jo'nat o'zing tomondan voliy qilib qo'ygin o'zing shhomda yashayvergin amiru mu'minni yonida yashagin mana shunday katta imkoniyat berdim men senga degan agar amiri mo'min senga yo'liqishni istab qolsa uni oldiga kelib turasan xurosonda bir joylarda nima qilasan deganda toshda işte. ya'ni o'zini maslahatchim bo'lasan demoqchi amiri mu'min deb o'zini aytyapti abu jafar lekin bu maktub abu muslimga yetib kelganda jahli chiqib ketdi bildi u u shohida yursa bu bargida yuradida u abu muslim uni ortidan siyosat borligini bildi va aytganki meni shom bilan misrga voliy qiladimi xuroson meniki bo'lib turib degan ya'ni xuroson shunday menga itoat qilib men o'zim u yoqni tiklab chiqqanimdan keyin u yoqdan meni olib tashlab endi meni misrga shomga volik qilamin degan lekin baribir mana shu gapida xato qildi abu muslim chunki baribir rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda asmi deganlar xalifani gapiga kir itoat qil orqangdan tepsa ham molingni olsa ham deganlar nima farqi bor qayerga volik qiladi shundan bilasizki o'zi nufuzi kamayishini istamayapti nufuzi kamayishini istamayotganligi dalilki bu o'zi ham bir xalifa bo'lish niyati bo'lgan abu muslim xirosoniyni shu uchun ham nufuzini kamaytirishni xohlamayapti mana va shu zahoti mansurga qaytib maktub yozib mana shu gaplarni xabar qildi men afg'onistonga ketaman degan misr ham kerak emas shom ham kerak emas menga degan xurosonga ketaman dedi va xalifani gapini bir qil bir pul qilib shunday tashladida xurosonga ketaverdi xalifa orqasidan elchi jo'natib yotibdi to'xta shomda o'tir misrda o'tir deb yo kerak emas menga degan mansur ambordan chiqib madoin shahriga yetdi ya'ni iroq iron o'lkalaridagi shaharlarda endi ya'ni mansurni o'zi chiqdi endi yo'lga qarang madoinga abu muslimga maktub yozdi o'sha yerga kel o'sha yerda uchrashaylik degan mansur demak qarang o'sha yerda xalifa bo'lsa ham baribir o'zini haqqidan tushyapti ya'ni xalifa bo'lib kel mana men o'zim senga yaqinlashdim deb uni oldiga boryaptida lekin shunda ham abu muslim kibr qildi baribir ham unga bir qadam tashlasa ham u tashlamadi u xalifaga bir qadam aslida bu tahdid qilgan bo'lishligi ham mumkin abu jafar bu borada ya'ni agar endi mana shunaqangi men senga bir qadam tashlaganimdan keyin sen menga bir qadam tashlamasang ya'ni yon bermasang seni yo'lingni to'saman deganday ham bo'ldida chunki madoin shahridan xurosonga o'tilinadi madoinga xalifa borib olganligi hozir abu muslimga bitta risola maktub bo'ldiki qo'ymayman seni demoqchi bo'lyapti xurosonga o'tishga shuning uchun kel madoinga meni oldimda o'tir gaplashaylik degan abu muslim zob shahrida turgan holida unga maktub yozdi amiru mmini biror dushmani qolmasdan olloh u dushmanlaridan unga g'alaba berdi va biz soson podshohlaridan rivoyat qilardik avvalgi zamonlarda auu fors bo'lganda asli kelib chiqishligi shuning uchun aytyaptiki avval soson ya'ni o'sha fors podshohlaridan bir gapni eshitardik biz vazirlar eng qo'rqinchli bo'lgan holati fitnalar tinchigan holatida bo'ladi biz shuning uchun ham senga yaqin bo'lishlikdan endi qo'rqyapmiz degan va senga lekin vafo qilsang vafo qilishga harismiz seni amringga itoat qilishlikka harismiz aytmoqchika mu bu gapdan maqsadi forsni qadimdagi podshohlarida bir maqol bo'lar ekan vazirlar agar o'zini muxoliflarini tinchitsa ulardan qo'rq endi seni tinchitadi degani hozir yani, abu muslim xurosoniy ochig'ini aytyapti mana abu jafarga xalifaga siz amiru mo'mininga hamma dushmanlaringizdan olloh imkoniyat berdi yengdingiz ularni endi shuning uchun navbat bizga kelgan bo'lishidan qo'rqyapman men degan ishonmayman sizga deyapti xullas bilyaptida chunki shunchasini o'ldirib yubordi abu muslim tirik qo'yadmi endi o'zini amakisini qarang o'ldirib yuboryapti mana abu muslim kim unga bildi abu muslim mana shu narsani shuning uchun ham biz sizga yaqin yurishdan qo'rqamiz endi degan yani, oldingizga bormayman deyaptida xullas lekin sizga afo qilish niyatim bor baribir ham degan siz agar bizga teginmasangiz biz sizga teginmaymiz deyapti sizni amringizni eshitamiz amringizga itoat qilamiz faqat tinchlik yo'li bilan bizga haligi qarshi bir narsa qilmang degan yani agar shu gaplar sizni rozi qilsa biz sizga eng yaxshi bir qulingizdek bo'lamiz deyapti agar bu narsaga unamasangiz nafsizga o'zi nafsiz istagan irodasini beraversangiz siz o'zingiz tuzgan ahdni buzgan bo'lasiz mendan qizg'anib ya'ni meni haligi bir davlatni egallab olishimdan qizg'anib o'zizni o'ziz yakson qilasiz demoqchi xalifaga aytyapti bu gaplarni mana ko'rinib turibdiki abu muslimni maktubida u toatni izhor qilyapti ya'ni mayli men itoat qilaman deyapti xalifaga lekin o'z navbatida tahdid ham qilyapti ya'ni o'zini agar istagi amalga oshmasa tinch qo'ymasligiga tahdid qilyapti xalifaga istagi nima edi abu muslimni xurosonga ketishni bor yo'g'i boshqa narsa emas nima bor xurosonda desa unga itoat bor hamma uni gapiga kiradi nufuzi bor ammo mansur bo'lsa u ham o'zini fikrini o'tkazaverardi xalifa ya'ni abu muslim bo'lsa bu yerda bay'atni buzishga ham tayyor edi agar xalifa o'zini fikridan qolmasa maktub xalifa mansurga yetib kelgan paytda abu muslimga yana qaytib maktub u seni maktubingni tushundim degan seni sifating ana unaqangi xoin vazirlar sifati emasku podshohiga xiyonat qiladigan ular davlatni iztirobga tushishini istaydigan sen vazir emaskusan jinoyati ko'p vazir emaskusan sen ya'ni aytmoqchiki sen nega qo'rqyapsan deganda de. yani, men to'g'ri masalan vazirlarni o'ldirib yubordim qanchasini lekin sen unaqangi xolinlardan emassanku jinoyati to'lib toshib ketgan nega qo'rqyapsan sen degan men senga bir shikast yetqazishimdan sen bir qo'zg'olon qilganing yo'q degan yoki bir qo'zg'olon qilish niyating ham bormi demoqchida ularga o'xshab men ularni o'ldirgan bo'lsam qo'zg'olon qilganligi xiyonat qilganligi uchun o'ldirdim deyapti ya'ni sen nega o'zingni ularga teng qilding dedi mana bu ham zakiligidan qarang xalifani abu muslim tilidan ushladi aytmoqchiki haqiqatdanda mana abu salamatul hollalni abbosiylar o'ldirib yubordi nima uchun davlatni abbosiylardan olib arabiylarga bermoqchiligi uchun sulaymon kasirni ham shu uchun o'ldirdi mana abu muslim o'zini amakisini ham shu uchun qamatdi mana abdulloh ibn alini xalifa ammo abu muslimga aytyaptiki sen nima de qilding qo'rqyapsan deyapti yo sen ham shunaqangi rejang bormi demoqchi davlatga to'ntarish qilmoqchilik rejang bormi nimaga qo'rqyapsan sen mendan degan ana shu yerda ushlandi abu muslim haqiqatdan ham bu narsaga javob berib bo'lmaydi agar davlat to'ntarish qilish rejang bo'lmasa nimadan qo'rqyapsan degan sen o'zingni ularga teng qilma sen axir itoatgyusan bizga deyapti bizga sen xolissan degan bu ishni qancha mashaqqatini bo'yningga olding sen ya'ni shu davlatni sen tiklab berding deyapti unga bir baribir oz rioyasini qilib lagambardorlik qilyaptida endi abu muslimga va sendan bu sa va toatni vojib qilgan shartda emassan sen ya'ni sen unaqa qilib men sizlarga itoat qilaman men sizlarga xiyonat qilaman qilmayman deyishingga hojat yo'q sen o'zi shundoq ham bizni san demoqchi senga amiru mo'min ison musodan maktub jo'natdi ya'ni iso ib muso jiyani o'zi uni xalifani shu uchun ishonishing uchun deganda de, mana qara senga jiyanimni jo'natyapman degan sen xotirjam bo'l degan va allohdan so'rayman sen bilan shayton vasvasasini o'rtasini to'ssin ya'ni shayton seni vasvasa qilyapti deganda halifa buni abu muslimga aytyapti shayton seni o'sha halifalikka tamagir qilib vasvos qilyapti degan chunki seni niyatingni buzishga shundan boshqa yo'l topmabdi shayton va senga o'sha bir fitna eshigini ochishga shundan boshqa yo'l topmabdi ya'ni seni qo'zg'ovon qilishga gijgijhlayapti shayton degan haqiqatdan shunday edi tinchgina shuncha joyni egallab shom misr o'lkalarini egallab katta bir voliy bo'lib yurmaydimi mazza qilib abu muslim xurosoni haqiqatdan to'g'ri aytyapti abu jafar shayton uni vasvas qilyapti gijgijlayapti xalifa bo'lishing kerak sen o'zi tiklagansan bu davlatni deb avvalda mana shunaqangi muloyimlik bilan maktub yozish joriy bo'lib turdi xalifa bilan abu muslim o'rtasida lekin keyinchalik maktublar ohangi qattiqlashib borgan bir biriga pichinglar boshlangan xalifa bilan abu muslim o'rtasida ya'ni va ikkalasini ham o'sha nafsi berkitgan narsalar oshkora bo'la boshlagan asablari charchaganda ikkovini ham ya'ni abu muslim nafsi berkitgan narsa nima xalifa bo'lish abu jafar nafsi berkitgan narsa nima abu muslimni yo'q qilish hozir ikkalasi ham bir biriga lagambardorlik qildi boshida endi sekin hozir mana maktublaridan ko'rasiz bilinib qoladi bir birini ichidagi nafrati bir nafratiiga abu muslim abu jafarga maktub yozgan ammobad degan men shunday bir kishini o'zimga imom qildim olloh haloyiq ustida unga itoat qilishlikni farz qildi u ilmli odam edi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarindosh edi ya'ni saffohni aytmoqchi va ibrohim ibn alini aytmoqchi saffoh akasini ya'ni aytmoqchiki men o'zimga shunday odamlarni bosh deb bilib shu yo'lga chiqdimki o'sha seni akalaring demoqchi ular rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qarindoshi edi ahli ilm odamlari edi ular lekin ular qur'on bilan meni johilligimdai ya'ni qur'onda men johilligimdan foydalandi ular uni qur'onni o'nidan burdi ular arzimas narsaga olloh bandalarini jirkantirgan narsaga haris bo'lib ular shunday qildi ya'ni abu muslim aytmoqchiki abu muslim qullikdan chiqqan bir johil odam edi aslida qur'onni ko'p bilmagan abu muslim qur'on manhajlarini musulmon bo'lgan boshida to'g'ri lekin bunday qarasa rasulullohni amakisi amakisini zurriyoti mana abbosiylar shular bilsa kerakda shu dinni haqiqatini deb qur'on hadis degan narsalarga unaqangi boshini qotirmasdan shular ilmli shular aytgani to'g'ri deb ana shu abbosiylarni gapiga ishonib shu yo'lga kirgan haqiqatdan chunki ibrohim ibn alilar ilmli odamlar bo'lganda abbos nevaralari o'g'illari endi abu muslim oradan shuncha vaqt o'tib o'zi bilib qolgan aslida qur'onda ham sunnatda ham abbosiylar xalifa bo'lsin degan joyi yo'q ana shuni aytyapti hozir abu muslim shu paytgacha sizlar meni ahmoq qilib kelibsizlar men endi bildim deyapti men sizlarga jonimni joh, uh, fido qilgudek bo'lib shuncha payt xizmat qilib kelibman o'ylabmanki shu payg'ambarni amakisini zurriyoti shular shu Şu dinda bo'lsa kerakda rostdan ham shu payg'ambarni amakisini zurriyoti xalifa bo'lishi kerak degan gap deb sizlarga men jon kuydirib kelibman endi bildim unaqa gap yo'q ekan deda demoqchi shoxlaring yo'q ekan sizlarni demoqchi xullas ya'ni sizlar xalifa bo'lishga haqqinglar bo'lganidek oddiy men ham kerak bo'lsa xalifa bo'lishga haqqim bor demoqchi bo'lyapti yoki masalan ali roziyallohu anhuni zurriyoti ham xalifa bo'lishga haqqi bor abbosiylar bo'lsin degan joyi yo'q sizlar men qur'onni bilmasligimdan foydalandinglar deyapti olloh bandalarini jirkantirgan ozgina narsaga tama qilib ya'ni dunyoga demoqchi alloh bandalarini jirkantirgan ozgina narsa dunyo bu aldab yo'ldan urdinglar meni sizlar deyapti iblisga o'xshab mana yani, iblis haligi odam alayhissalomni shunaqa qilib aldab yo'ldan urdiku shu mevadan yesang boqiy qolasan parishtaga aylanasan deb abu aumuslim aytyaptiki sizlar meni ana shunday yo'ldan urdinglar xalifalik bizga bo'lishi kerak ajrga qolasan shunda baraka topasan deb meni yo'ldan urdinglar deyapti va menga qilich yalang'ochlashni buyurdinglar rahm shafqatni yig'ishtirib qo'yishni buyurdinglar uzr mazratni qabul qilmaslikni buyurdinglar xato Hata qilsa xatoni kechirmaslikni buyurdinglar sizlarni sultoninglarni quvvatli deb men shuncha ishni işte, men qildim johillik qilib deyapti ilmsizligimdan demoqchi olloh sizlarga sizlarni kim ko'tarib turganligini bildirdi hatto oxiri ya'ni men orqali ko'tarildinglar demoqchi so'nga endi alloh meni tavba bilan qutqardi degan shu gaplardan bilasizki haqiqatdan abu muslim umrini oxirida mana shuncha qilgan ishlariga pushaymon bo'lyapti qarang aytdikku abu muslim abbosiylar davlatini tiklab berish uchun kamida deyilgan ulamolar aytgan kamida olti yuz ming odam o'ldirgan bu oz muncha odam emas bu olti yuz ming tasavvur qilyapsizmi endi agar haligi hisobga kirmaganlarni hisoblasak bir millionga yaqin odam bo'ladi bitta davlat tiklanishi uchun ana shuncha odamni hozir qoni kimni bo'ynida qolyapti qarang abu muslimni bo'ynida qolyapti abu muslim bu musulmonmi deysiz ha musulmon ana shu yerda o'zi aytyapti nimaga bunday qilganni men bilmasdim deyapti sizlar meni aldadinglar ilmsizligimdan foydalanib degan endi men bildim olloh meni tavba bilan qutqardi degan sizlarga men unaqangi haligi qilich bo'lib bermayman endi demoqchida sizlarni haligi e, jinoyatinglarni berkitadigan qo'lqop bo'lib bermayman men deyapti endi agar olloh meni kechirsa qadimdan o'zi kechirish bilan ma'ruf olloh kechirimli kelmoqchi ya'ni agar menga jazo bersa ham olloh qo'lim kasb qilgan gunohlar sabab jazo beradi degan robbing bandalarga zolim emas ana shu yerda mana oyatlardan misol keltirgani endi bilinadiki abu muslim hamma narsa tinchigandan keyin o'qigan mana qur'on o'qigan hadis eshitgan shundan keyin oz moz joyiga tushdi endi shunin uchun ham itoat qilmayman endi men sizlarga deyapti shuncha gunohkor qilganinglar yetadi meni deyaptida endi unga alam qilgan joyi hozir u shuncha gunohni qilib hali oxiratga borib uni javob berishi kerakedi endi yana uni o'zini supurib tashlamoqchi bo'lishyapti şey abbosiylar ana shu joy alam qilgan unga shuning uchun uni tavba qilishga majbur qilgan mana shu narsa bu ham allohni bir rahmati abu muslimga chunki agar abbosiylar uni shunaqangi qilib supurib tashlamaganda ehtimol ko'zi ochilmasdi tavba qilmasdi ehtimol hozir endi bu gap tabiiyki halifaga yoqmaydi halifaga to'nkyaptida chunki bu shuncha jinoyatni abu jafar ab muslinga maktub yozgan ammo bad dedi qalblarga masiyatlar in quradi sen mana shu gaplarni angla ey toish dedi ya'ni bosa tusani bilmay qolgan odam degani yengiltak degani va uyqungdan uyg'on sen mastligingdan uyg'on ey mast deyapti mana ko'ryapsiz mana keskinlasha boshladi maktublar yani bizni bizga piching qilma demoqchi bo'lyaptida va uyquingdan uyg'on sen yolg'onchi orzu havaslar bilan aldanib yuribsan sen deyapti ya'ni maqsading o'zingni oppoq ko'rsatma demoqchida maqsading sen xalifa bo'lish orzu havasi bilan yuribsan sen degan sen dunyo barzaxidasan sendan avvalgilarni ham aldab qo'ygan seni ham aldayapti shu degan va o'tmishlardagi sifat o'tmishda o'tgan kishilarga kelgan sifatlar senga ham keldi ya'ni sen ham shu dunyoni ketdan quvishni boshlading demoqchi o'tmishga qara deyapti olloh o'tmishdagi o'sha podshohlar haqida nima deydi qarang o'shalardan birortasini bir tovushini eshityapsanmi ularni bir <laughs> his qilyapsanmi shitirlagan ovozni eshityapsanmi ya'ni aytmoqchiki sendan avval xiyonat <laughs> qilganlarni oqibati nima bo'ldi qara sen ham unga bizga xiyonat qilishlikka umid qilma demoqchi bo'lyapti en o'sha vaqtlarda xalifalar ham ilmli bo'lganda o'zini maqsadini oyat bilan ifoda qilib beryapti qarang aslida bu oyat kofirlar <laughs> dinga kurashganlar <laughs> haqida kelgan abbosiylar xilofatiga kurashganlar haqida kelmagan ya'ni dinga kurashganlarni qarang qanday yo'q bo'lib ketdi birontasini ovozi chiqyaptimi degan ollo hozir shuni abu jafar abu muslimga aytyapti bizga kurashganlarga qara nima bo'ldi hammasi tinchib ketdi birontasini ovozi chiqyaptimi hozir degan va olloh qochgan odamdan ojiz qolmaydi va olloh kimni talab qilsa ollohni aldab qochaolmaydi u odam sen o'zingdagi jamoating bilan sen o'zingni o'sha da'vat qilgan odamlaring bilan aldanma shuning uchun ham deyapti ya'ni bizga qarshi chiqaman deb o'ylama demoqchi ular <laughs> seni o'zingga qarshi hujum qilib yuboradi seni tarafdoring <laughs> bo'lganidek ya'ni mana abdulloh ibn alida shunaqa bo'ldiku marvonda shunaqa bo'ldi uni tarafida turidida keyin xiyonat qilib bu tarafga o'tib ketdi abbosiylar tarafga ya'ni ana shunaqa bo'ladi u jamoating ham deyapti agar sen bizga itoat qilishdan bosh tortsang jamoat ikkiga bo'lsang senga ollohdan o'ylamagan narsalaring oshkor bo'ladi bu ham oyattaibun oyati zumar surasi tafsirida o'tdikku buni qarang xalifalar ilmli bo'lganda oyat bilan o'zini gapini ifoda qilib beryapti sen shuning uchun shoshma tajovuz qilib bizga qarshi chiqishdan ehtiyot bo'l ey abu muslim dedi chunki kim hadidan oshsa tajovuz qilsa olloh undan voz kechadi va unga qarshi olloh u tajovuz qilgan odamiga yordam beradi sen ehtiyot bo'l o'zingdan avvalgilar sunnatiga ergashma o'zingdan keyingilarga zarbil bo'lmasal bo'lib qolma o'zingdan avvalgilar sunnatiga ergashma degani haligi qo'zg'onchilar yo'liga ergashma aks holda o'zingdan keyingilarga bo'lmasal bo'lib qolasan bo'ldi ham shunday mana hozir eslab ibrat tarzida zabil masal bo'lib eslab o'tiribmiz abu muslim xurosoniyni dunyoni ketdan quvmaslik kerakligini podshohlikka qiziqmaslik kerakligini senga hujjat qoyim bo'ldi men senga uzurni ketkazdim degan va alloh taolo aytadi mandegan oyat bilan maktubini yakunlab qo'ydi bu odamlarga tilovat qilib bering o'tmishda o'tgan kishilarni xabariniki biz unga oyatlarimizni bersak u undan bosh tortdi natijada shayton uning izidan tushdida adashganlardan bo'ldi degan oyat bilan yakunladi maktubini buni olloh oyat davomida nima degan uning misoli bir it degan unga bir narsa bersang ham akillaydi bermasang ham akillaydi degan hozir qarangda de buni aqlini abu jafar xalifani bu oyat abu muslimga kelmagan aslida kofirlar haqida dindan bosh tortganlar haqida kelgan lekin oyat bilan shama qilmoqchi bo'lyaptiki sen ham ana shu kushukka o'xshagan odam bo'lib ketyapsan demoqchi senga biz misrni shomni beramiz desak ham aklan hech narsani bermaymiz desak ham akillayapsan demoqchi bo'lyapti abu muslimga pishing qilyapti oyat bilan ya'ni abu muslim tushungan bu oyatni tagida nimalarni nazarda tutayotganligini idemoqchi bo'lyapti ya'ni ya'ni biz o'zi seni yedirib ichirib boqdik endi semirib qolib bizni qopmoqchi bo'lyapsan demoqchida u xalifa unga abu muslim javob qildi ammo ba dedi men seni maktubingni o'qidim ko'rdimki sen to'g'ri yo'ldan chetlanib ketibsan degan haqdan og'ib ketibsan o'zingcha zarbi masalalar keltiryapsan noo'rin joyga tushiryapsan zarbil masalalarni sen bir oyatlarni yozibsan kofirlarga tushgan oyatlar u degan qarang mana qarang bu ham endi o'zicha ilmli bo'lib qolganda endi abu muslim h va biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'lmaydi degan ya'ni bilasanku o'zing ham demoqchida kofirlarga tushadigan oyatlarni nimaga menga gapiryapsan sen degan va men ollohga qasam ollohni oyatlaridan chiqib ketmadim men hali degan ya'ni seni itoatingdan chiqsam men ollohni oyatidan chiqib ketgan bo'lamanmi demoqchida menga u oyatni keltirasan lekin men ey abdulloh muhammad deyapti qarang amiri mo'minni demay ham qo'ydi endi ey abdulloh muhammad deyapti u mansurni ismi u xalifani men sizlarda yani ana shu qur'ondan bir tavillarga aldanib yuradigan odam edim de men deyapti yana o'sha gapni takrorlayapti shunaqa qilib aldagansizlar avvalam meni demoqchi ya'ni o'zinlarni yo'linglarni oqlash uchun ishlatgansizlar qur'on sunnatni demoqchi yani xuddiki de yani, de sizlarni itoatinglardan chiqqan odamlar xuddiki allohni itoatidan chiqqandek ko'rsatyapsizlarku hozir mana avval men ham shunday qilib aldagansizlar <laughs> demoqchi mana marvonga qarshi urushtirishganda abu muslimni shunaqa deb aldashganda rostdan ham bu zolim ollohni oyatidan chiqqan bu mana shunga urushish kerak deb shunaqa qilib aldagan uni yo'lidan chiqsa xuddiki ollohni yo'lidan chiqqanday bo'ladi ana shu sizlarni ana shunaqa qilib oyatlarni taviliga aldanib yurardim men sizlarga viloyatni vojib qilgan toatni vojib qilgan deb yurardim men deyapti ya'ni olloh olloh sizlarga itoat qilishimizni buyurgan deb yurardim men ham men sendan avvalgi ikkita akangga ishni tamomiy qilib berdim avval undan keyin senga ham tamomiy qilayotgandim deyapti ya'ni ikkita akasidan maqsad birinchisi ibrohim ibn muhammad ibrohim ibn ali ikkinchisi abdulloh ibn ali uchinchisi mana jafar bu abu jafar ya'ni u ham xullas yani. mana sendan avval ikkita akangga endi senga itoatni tamomiy qilayotgandim men ularga dindor jamoat bo'lib berdim o'zimni to'g'ri yo'lda hidoyatlangan deb o'ylardim lekin xato tavil qilgan ekanman men deyapti sizlarga vafodor bo'lib ya'ni qadimdan o'zi tavil qilganlar xato qiladi olloh shuning uchun ham oyatda aytgang'ofuri rohim olloh oyatda aytadiki agar bizni oyatlarimizga iymon keltirganlar sizni oldingizga kelishsa ularga salomu alaykum deng robbingiz o'zining nafsiga rahmat bitgan deng sizlardan kimiki jaholat bilan yomonlik qilsa so'ngra undan keyin tavba qilsa isloh qilsa olloh mag'firatlik rahmlik deng bu, bu oyatlarni keltirayotgandan bilyapsizki haqiqatdan tavba qilyapti abu muslim man jaholat bilan qilibman shuncha ishni işte, olti yuz ming odamni o'ldirib yuborganligimni sizlar uchun deyapti seni akang saffoh mahdiy suratida zohir bo'ldi menga deyapti aytdikku abbosiylar mahdiy bizdan chiqadi deb xalifalik tiklagan va aytdiku mana shu uchun ham ular bolalariga mahdiy ismini qo'ygan o'tamiz hali abbosiylarni uchinchi xalifasini ismi muhammad ibn abdulla al mahdiy va u odam o'zini mahdiy deb o'ylagan ham deyilgan va mahdiyga o'xshab harakat ham qilgan ko'p sadaqalar qilgan kechirimli bo'lgan o'tamiz yaxshi sifatlari ko'p yomon odam demoqchi emasmiz ya'ni lekin mahdiy bo'lmagan u abu muslim ham ana shunaqangi mahdiy hadislarni eshitgan bo'lgan m xurosondan qora bayroqlar chiqib kelishligi mahdiyga xalifalikni olib kelib topshirishligi aytyaptiki men bechora sizlarni mahdiy deb o'ylab xurosondan qora bayroq ko'tarib chiqib olti yuz ming odamni o'ldirib kelibman men deyapti tavil qilib musulmon bo'lganda abu muslim haqiqatdan ham lekin pushaymon bo'ldim iar mahdiy emas sizlar degan mahdiy chunki unaqa qiib oila qilib in olmaydida xilofatga hech qanaqa otasi xalifa bo'lmaydi uni mahdiyni bolalarini xalifa qilib ketmaydi o'zidan keyin adashgan ekan u saffoh akang degan pushaymon bo'lyapti akasiga saffohga shuncha xizmat qilganiga menga qilich yalang'ochlashni buyurgandi u quruq gumon bilan kimdan bir shubhalansam ham o'ldirib yuborishimni buyurgandi u deyapti mahdiyman men deb yoki mahdiy mendan chiqadi ko'rasan deb men shu uchun shubha bilan o'ldirib yuboverardim deyapti rahmatni yig'ishtirib qo'ygandim men chunki haqiqatdan ham haligi aytdiku mahdiy hadislarida kelganda odamlar birinchi mahdiy chiqqanda bu odam rasulullohni naslidan emas deydi deyilgan ya'ni shu darajada ko'p qon to'kilishga majbur bo'linadiki mahdiyni ham laqablaridan biri saffoh deyilinadi <laughs> shuning uchun iloji yo'q bugungi kunda qalbim tozalar yaxshi gap bilan dinga yuradimi tog'utlar bugungi kunda mana askarlar yaxshi gap bilan dinga yuradimi ular iloji yo'q qilich yalang'ochlanadi abu muslim aytganki men mana shunaqa deb o'ylabman men degan mahdiy chiqadi hozir shu uchun qilich yalang'ochlash kerak oylab mana qon to'kishimiz kerak biz olti yuz ming odamni o'ldirib yuborsak ham rahmatni yig'ishtirib qo'ysak ham mahdiy chiqishligi uchun hech narsa emasbu deb o'ylaganman men deyapti xatoni qabul qilmay qo'yganman men deyapti sizlarni gapinglarga ishonib butun dunyoni sizlarni itoatinglarga bo'ysundirib berdim men saltanatinlarga bostirib berdim olloh sizlarga tanitdi tanimagan odaminglarni degan ya'ni sizlarni de, haqqinglarni tanimagan odamlarni olloh sizlarga men sabab haqqinglarni de, tanitdi demoqchi yani, haqiqatdan haqiqatdanda de, abbosiylar qo'rqib pisib yurardi hamma yoqda hech kim emas edi ular kim ularni dunyoga tanitdi olloh tanitdi kim orqali ana yani, shu abu muslim orqali tanitdi shuni aytmoqchi bo'lyapti hozir so'ngra olloh meni tezda nadomat bilan meni olloh joyimga qaytardi deyapti pushaymon şey qildim demoqchi va tavba bilan olloh meni qutqardi agar meni af etsa kechirsa olloh tavba qiluvchilarni kechiruvchi va agar menga jazo bersa gunohim sababdan jazo bergan bo'ladi robbing bandalarga zolim emas shu joyini qayta qayta takrorlaergada ham aytyapmizki mana haqiqatdan ham haqiqiy tavba qilganligiga ishora mana shu narsalar lekin bu gaplari abu um, um, abu jafar xalifani ensasini qotirardi faqatgina chunki bir nozik narsa bor shuni bilib olaylik masalan bir odam haqiqatdan bir posiq ahmoq odam bo'ladi gohida siz uni bilib yurasiz eskidan ahmoq qanaqangi kirdikorlari borligini isq fasodini faxsh munkarini bilib yurasiz shunda haligi odam haqiqiy tavba qilsa sizga keyin tavba qilganligini ko'rsatsa odatda ishonmaysiz o'zingcha oppoq bo'lib qolibsanmi deysiz aksar odam ana shunaqa deydi qarang aksar odam aytadiki u kechagina kim bo'lib yurguvdin o'zingni deydi avliyo qiliopisanmi deydi shuning uchun ham mana haligi bir fisqi fasod jamiyatlar ichidan fisqi fasod oshnalar ichidan bir odam hidoyatga ki kirib qolsa uni oshnalari birinchi unga aytadigan gap ana shu bo'ladi o'zingcha deydi parshda bo'lobsanmi deydi o'zingni avliyo qilma kechagina qilib yurgan ishingni qara bilamiz seni kimligingni deydi ha to'g'ri bilasan kechagina uni kimligini lekin odam tavba qilishi mumkin nimasi <muchas> ajab uni no? odatda insonni atrofidagilar tavbasiga ishonmaydi ana shunaqa ana shuning uchun ham hozir xalifa abu jafar abu muslim xirosoningni mana u gaplariga ishonmagan sen o'zingni avliyo qilma menga degan o'zingcha pushaymon bo'ldim sizlarni deb o'ldiribman madey deb o'ylabman sizlarni deysan o'zing agar qo'yib bersa o'zing uchun ham o'ldirarding demoqchi o'zingni avliyo qilib ko'rsatma menga degan ensasi qotgan uni tavbasidan ya'ni lekin abu muslimni ham baribir xatosi bor agar rostdan ham shunaqangi tavbasi bo'lsa nima kerak edi shu xalifa bilan o'chakishib shunday viloyatingni ham deb tashlab chiqib ketib afg'onistoningni ham misringni ham shomingni ham deb bir joyga borib yashasa haqiqiy tavbasi ana shu bo'ladi abu musni o'zida ham baribir bir qamchi bor mana chunki baribir o'sha xirosonidan voz kechgisi kelmayapti men o'rganib qolganda haligi o'sha o'zinili voliyligiga tushgisi kelmaydi uncha muncha odam katta iymon kerak unaqangi katta viloyatni topshirib yuboib oddiy odam bo'lib yurishliki uchun shunday qilib abu muslimga maktub yozdi abu jafar xalifa ammobad ey jinoyatchi deyapti qarang o'tdi endi haqiqiy so'kishlikka ey osiy deyapti o'zing tan olibsan mana oiligingni deganda meni akam imomil huda edi u til tegirma akamga demoqchida u ollohga chaqirardi robbisidan bayonot ustida ya'ni akasini oqlayapti endi endi aslida u unaqangi darajada aytganidak emas u imoml huda bo'lgan odam emas saffoodiu uni robbisidan bayinot ustida edi deyapti ha endi qisman mayli senga yo'lni o'sha ko'rsatdi to'g'ri manhajga seni o'sha undadi agar sen agar men deyapti agar men yoki sen deyapti e, ikkalasi ham agar men yoki sen akamni hidoyatiga ergashsak haqdan buyurilgan burilgan bo'lmaymiz va shayton va uning amrlaridan uzoqlashgan bo'lamiz sen o'zing sen aqlsizsan qachon seni oldingda ikkita ish tursa sen o'shani to'g'risini tark qilib kelgansan va o'shani bir g'ovoyatiga ya'ni yomoniga ergashib kelgansan o'zing aqlsizsan demoqchi oldingda ikkita yo'l tursa shuni hidoyatlirog'iga emas zalolatrog'iga ergashib kelgansan sen deyapti firaovnlardek qatl qilasan sen deyapti to'g'ri feravnlardek qatl qildi shubha bilan qatl qilib qili lekin tavba qilyaptiku nima kerak endi bu gap va zo'ravonlardek sen zulm qilasan deyapti muftiddinlar hukmidek hukm bilan hukm qilasan molni isrof qilasan noo'rin joyiga qo'yasan isrofgarchilardek sen tarqatasan molni deyapti ana bu gaplar pichinglar hammasi yillar mobaynida abu jafarni qalbida yig'ilib turgan ginalar mana shu hozir otilib chiqyapti hammasi o'tdikku hajida abu muslim hammaga o'zini haligi saxovatlik ko'rsatib infoq ehsonlar qilib yursa abu jafar unda xalifa emas edi qilolmasdi shunda alami kelib qolgan o'shanda o'shani hozir chiqaryapti qarang sen deyapti ana shu isrofchisan deyapti bo'lgan bo'lmagan bu joyga pul tarqataverasan deyapti pul tarqatib ham endi baloga qolyapti qarang so'ngra men seni yaxshi bilaman ey posiq deyapti men musobni kapti xurosonga voliy qildim ya'ni o'sha joyi ya'ni summa min degani so'ngra bilib qo'y degan ma'noda aytyapti so'ngra bilib qo'y ey posiq men seni xurosondan oldim deyapti xurosonga musobni kapti voliy qildim va men unga buyurdim nisaburda turadi u agar xurosonga borishni istasang o'zi bilan bo'lgan askarlar bilan sening qarshingga chiqadi u degan kirmaysan xurosonga men deyapti mana qarang misr bilan shomni rad qilib xurosondan ham mahrum bo'ldi eni xuroson yo'q senga dedi va men ham senga yo'liqishga sening oshnalaringga yo'liqishga yo'lga chiqaman o'zim senga qarshi chiqaman urushaman sen bilan deganda bor hiylangni jamla qo'lingdan kelgan ishni qil deyapti va bilginki sening ishing to'g'ri emas lekin tavfiq berilmaydi senga degan va amir mu'mininga esa unga ergashganlar kifoya va amiru mo'mininga va amiru mo'miniga ergashganlarga olloh kifoya degan va vaya'ni qanday ham yaxshi vakil hasbi alloh nemal vakil demoqchi xullas xullas ana shunday keskinlikka aylanib ketdi mana risolalar hop mavzu davom etadi endi bundan keyin shuncha keskin risolalariga qaramay baribir xalifa abu jafar mansur siyosat bobidan meni ehtimol bunaqangi qattiq gaplarim unga yoqmayaptimi deb bu orada hozir keladi yumshoq bir uslublarda maktublar ham yozgan yoki unga borib uni yelkasini qashlab sekinlik bilan unga tushuntiradigan odamlar ham jo'natgan oldiga uni lekin foydasi bo'lmagan bu narsalarni to'g'ri bir ba'zisini foydasi bo'ladi oldiga olib keladi abu jafar xalifa abu muslimni oldiga olib kelib o'sha yerda gilamga o'rab o'ldirib yuboradi qissani endi hali davom etadi hali shunchaki endi oxiri nima bo'lar ekan degan bir narsa uchun tushuntirib qo'yyapman oxiri shunaqa bo'ladi aldab suldab ho'p kel bo'ldi mayli kelishamiz deb oldiga chaqirib oladida abu jafar abu muslimni gilamga o'rab shunday aylantirib chop chop maydalab axlatga olib borib tashlaydi shunday katta qo'mondon mana o'zlari yetishtirgan o'zlari yo'q qilishadi oxiri inshaalloh mavzu mana davom etadi bularni da o'rtasidagi mana shunaqangi risolalarni keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz allohu alam